Toshkent shahri ko'chalarida tirbandliklarni kamaytirish, haydovchilarga qulaylik yaratish maqsadida mas'ul vazirlik va idoralar tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Tafsilotlar galdagi lavhamizdan o'rin olgan. Poytaxtda jamoat transport tizimini yaxshilashga barcha kuchlar safarbar etildi. Xususan, jamoat transporti tizimidagi muammolarni bartaraf etish orqali aholiga qulay transport xizmat ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha maxsus ishchi guruhlar tuzildi. O'tkazilgan yo'riqnomada ishtirokchilarga vazifalar yuklatildi. 4-sentyabrdan boshlab 2023-2024 yillarga mo'ljallangan o'quv mavsumi boshlanadi. Maktablar, bog'chalar, shuningdek oliy ta'lim dargohlariga qatnovchilar soni ortishi turgan gap. Aholining asosiy qatlami jamoat transportidan foydalanadi. Shuning inobatga olgan holda Ichki ishlar vazirligi hamda boshqa mas'ul tashkilotlar bilan hamkorlikda jamoat transporti xizmatining sifatini yanada yaxshilash bo'yicha rejali ishlar amalga oshirilmoqda. Misol tariqasida yo'l patrul xizmat xodimlari patrul avtomobillari hamda mototsikllardan foydalangan holda patrullik qilish orqali alohida ajratilgan, ya'ni yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmalarda boshqa haydovchilarning sababsiz o'tib harakatlanmasligi hamda to'xtab qolmasliklarini oldini olish, to'xtab qolganlarni esa bartaraf qilish maqsadida xizmatga jalb etilgan. Vaziyatni o'rganish, kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida poytaxtimizning bir qator ko'chalari o'rganib chiqildi. Qoidalarga ko'ra, ushbu yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan alohida ajratilgan tasmalar tegishli belgi hamda chiziqlar bilan ajratilgan, ya'ni belgilangan. Ushbu belgilarning yoki chiziqlarning talabiga bo'ysunmagan holda, ya'ni belgini ham chiziqni ham ko'rib turgan bo'lsa-da, haydovchilar o'tib harakatlanganligi bo'yicha, shuningdek, to'xtaganligi, ya'ni yo'lovchini tushirish yoki chiqarish bilan bog'liq bo'lmasa-da, sababsiz o'tib to'xtaganligi bo'yicha xodimlar tomonidan o'rnatilgan tartibda choralar ko'rilishi ham ta'minlanmoqda. Hurmatli haydovchilar, yo'lning qatnov qismining birinchi tasmasida joylashgan aholisi tushirilgan tasmada harakatlanish taqiqlanadi. Faqat jamoat transporti uchun mo'ljallangan 2-chi, 3-chi, 4-chi tasmada harakatlanishni tavsiya etamiz. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, transport vositalari serqatnov yo'llar yoqasida joylashgan maktablar atrofida tegishli yo'l belgilari o'rnatildi. Masalan, maktab borligi haqida bildiruvchi belgi hamda yuqori tezlik cheklanganligini bildiruvchi belgi, taqiqlovchi belgilar va tegishli yo'lovchi chiziqlari yangilanib, qaytadan chizilib, bolalarning xavfsiz harakatlanishini ta'minlash choralari ko'rildi. Barcha qilinayotgan ishlardan maqsad aholiga qulay sharoitlar yaratish barobarida harakat xavfsizligini ta'minlash.